bugun bobomiz buyuk sarkarda amir temurni tavallud ayyomi munosabati bilan oriental universiteti talabalari uh, tadbirni ko'tarinki ruhda nishonlash uchun shahrimizda joylashgan o'zbekiston davlat san'at muzeyiga tashrif buyurdik ijtimoiy gumanitar fanlar kafedrasi dotsenti tangirov obidjon akani o'sha ma'ruzalarida aynan temuriylar davriga oid nutq so'zladi va bu ma'ruzadan talabalar Amur temurni o'zlari uchun qaytadan kashf qilishdi o'ylaymanki Oriental universiteti hamda o'zbekiston san'at muzeyi o'rtasida memorandum imzolanganda memorandum doirasida bundan keyin ham juda ko'plab hamkorlik aloqalari o'rnatiladi